Başlayın. Gelinlar ilip de ülgineyli. Ana dilini puxta igelleyli. Köpçilik hemmeyle güzel ana turda. Azade hem ravan sözü şeyli. Şundaqlı dostlar, biz yazı tətiliga chiqdik. Yazı tətildə biz yaxshi ko'ngil o'tkazish uchun, keyingi o'qishimizga kuch quvvat chiqish uchun biz kitoblarni ko'p o'qishimiz kerak. Bu mo'minlarimizga, ota-onalarimizga ko'p yordam berishimiz kerak. Mushundaq ishlarda bizni do'stlarimiz shug'ullanadimi? Bilamsiz? Bizning eng yaqin do'stimiz bor. U Sami Turvaldiyev. U og'aynimiz. Bilamsiz nima qilibdi? Nima qilibdi? Bahar mevsimi. Tatlı ürünler çıkıp ilk yaptı. Şundaqmı? Ona bu videolarını biz hepimiz bölge dostumuzla görmeyiz mi? Görürseniz ürünlerini terk çıkayın. Assalamu alaykum do'stlar. Yozliq ta'tilni qandoq o'tkazasizlar? Men olma o'rik bahor beg'isiga bordim. Qani bog'ni ko'raylik. Bahariski bu o'riklar intayin damli. Ana dilini puxta igelleyli. Köpçilik hemmeyle güzel ana turda. Bahariski Azade hem ravan o'riklar sözü şeyli. degan chiroyli. Başlayın. Dostlar, bizning kichik do'stimiz Alisher Petranov tatisi bilan nima ishlarni qilib, ta'tilni qanday o'tkazadi degan? Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar dadamlarning ishdan kelguncha qanday kutishlar bilmayman, lekin men 4 ko'zim bilan kutaman. 2 ko'zim mana, 2 ko'zim mana. Sebep mening dadam hech qachon hardim, o'zim ishlabdi, keyin degan emas. Hazır oğlum kimimni avuşturalay, sen onun uchun kerakli zatlarni tayyorlab tur deydi. Buni anglagan apam, oğlum dadam ishdan herib keldi-ku, tomog'ini ichib olsin deydi. Keyin dadam menga qarab turib, oğlum durust ko'rsa ichimiz, bo'lmasa ishlab bo'lib ichimiz deydi. Shu vaqtda mening ko'nglimda bir kuch g'ayrat paydo bo'lgandek, ishligim kelib ketdi. Keyin men dadam kechirdim, tomog'ini ichib eling deyman. Keyin men dadamdan so'rayman, dada, sizning shu haridigan, terikidigan kunimiz bormi deyman. Dadam menga kulib qarab, undaq bo'ldi. Sababi men ko'pchilik bilan ishlayman. Xalqlarning ko'nglini tepishim kerak. Dardiga davo, rangiga shifo bo'lishim kerak deydi. Mening dadam esil inson. Men dadam o'xshash esil inson bo'lgim keldi. Men ota-onamning emas, xalqimning o'g'li bo'lgim keldi. Assalomu alaykum dada. Ishlarim yaxshi bo'ldimi? Assalomu alaykum bolam. Yaxshi bolam. O'zingchi ahvoling yaxshimi? Men ahvolim yaxshi. Dada, men seni taqatsizlikdan 4 ko'zimdan 2 ko'zimni mana yana 4-chi ko'zim. Nimishga bolam? Men seni sevgandim. Dada, biz endi basketbolni plashadka yazsak qanday bo'ladi? Durust o'ylabsa bolam, yozliq ta'tilga ko'ngil qo'ysin deb shu o'yin durust bo'pti. Endi hozir birdan shu ishga kirsak bo'ldi ekan. Bunga aqllarim, o'yinlarim bilan birga hammamiz birlikda
basketbol taşatkısını birlikte yazsak dürüst olur. Mana mening yozliq ta'tilim ko'ngillik o'tish uchun akam, akam, dadam bilan birlikda basketbolni plashatka yasamoqchimiz. Basketbol o'yini bek qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Balam dürüst deyse. Basketbol taşatkısını yasash uchun birinchi basketbol nimasini yasaydi. Qanday yasaymiz? Yana qo'l olaylik. Olib qo'zig'ini qaplaymiz. Qo'lashni boshlaymiz. Gelinlar yiyip ve ülkineli Buni temirsini Tribuna o'rnataydi. Tribini o'rnatyapmiz. Endi buni qum qo'yib, yozning chivilchilib chiqadi. Başlayın. Gelinlar yiyip ve ülkineli Ana tilini puxta egallayli Ko'pchilik hammaylar güzel ana tilda Azade hem ravan suzishayli Taxtayni harlab chiqdik. Endi biz mayasiga basketbolni tashlaydigan narsani olib, yoki setkin qo'yib, avut qo'ygan tomirimizga olamiz. Olamiz. Mana endi bizning basketbolni varatamiz tayyor bo'ldi. Endi basketbol o'ynab ko'raylik. Qani balam, nima kerak? Başlayın. Gelinlar yiyip ve ülkineli Ana tilini puxta egallayli Ko'pchilik hammaylar güzel ana tilda Azade hem ravan suzishayli Endi hurmatli do'stlar, sizlarning va yozliq ta'tillar xushroq ko'ngillik o'tsin. Gelinlar yiyip ve ülkineli Ana tilini puxta egallayli Ko'pchilik hammaylar güzel ana tilda Azade hem ravan suzishayli